Oh. Tira-me um golpe, que é isso tudo aí, mano. O que é? Tira-me um golpe. Tira-me um golpe à meia, não? Não, não. Que massa. Tira-me um golpe, que é isso tudo aí. Alo. Ben kara Güli. Ben ge telefonu hangi kimdir? SMS'im yazmıdır. Telefonu da kap kesildi. Ne mi? Canım, hayatım diye yazdım. Rasul Aksan hemen yana. Telefonu da koyduk. Hatın titkine götürken bize gerek. Bana yok. Ha, yok. Şu telefonu izin. Selam. Şu telefonu kazan ben de mi? Alo. Ben kara Salih. Ben ge umuman sevgi muhabbat haqida yozmaydir, xo'pmi? Telefon uyda qoldi. Nima? Ey, kallang bormi? Nimaga siz sevaman deb yozasan? Telefon uyda qoldi. Rasvo qilsan ham yo'q. Bildingmi? Biz olib keberaman, xo'p. To'xta. Aka. Kim? Oy, atasa, tinchlik mi? Shikoyat qildingizmi? Xotin, meni kechir. Ha? Hammasi uchun. Voy, nima bo'ldi, tinchlikmi? Nimadir bo'lib qoldimi? Telefondagi narsalarga deyman. Telefon uyda qolib ketibdi. Ah, telefoningiz qolib ketmadi. Oy, atasa. Uxlab qolma. Televizor ko'rib ko'zim ketib qopti. Sur serial ko'rayotgandim-da. Ko'rmadingmi? Telefonim zaryadka turibdi-ku. Bir qayta turibdi, olib chiqib beraymi? Voy, ochiq. Bu yerdan taqilatyotdimi? Lani chiq, ichki ish qolma. Bo'lib chiq, yugur. Atasi, hozir chiqaman. U uxlab yurarganda, dangasalik o'xshab. Tomosha odamlar ham bor ekan-da. Oh, xudo bilasiz. Ay kirin kirin. Assalamu alaykum. Aleyküm selam. Oy voy, rengiz ketib qopti. Nima bo'ldi? Tinchlikmi senga? Nima bo'ldi? Qachon zo'rladi? Yo'q, men emas. Erim jinni bo'lib qopti. Erim jinni bo'lib qopdimi? Ha. Qatan bildingiz? Vannaga suv to'ldirib, qarmoq tashab, baliq tutmoqchi bo'lib o'tiribdilar. Ya, astag'firulloh. Shunaqasi ham bo'ladimi? Mayli, olib keldingizmi eringizni? Yo'q, olib kelmadim. Qani? Uydalar. Ha, bo'pti, xavotir olmang. Bo'lmasam doktorlarni yuboramiz, chap eringizni ushlab jinnixonaga yotqizamiz. Familiya ismingiz? Voy! Yoqmay qolsin. O'zim ham baliq yegim kelyapti. Erkak aka. Ha. Etgan ro'zg'orlarimni oldingizmi? Oldim. Sabzi, karam. Ha, oldim. Oldim. Ana. Ko'rmayapsanmi? Ke, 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 ke. Voy. Chi imillab yuradi. Havochi. Somsa pishirishimga. Ana. Ko'rmayapsanmi? Qo'liga qaragan, qo'liga yaxshilab. Tez o'yira qolmaydi bu ham. Adasi, qornim ochib ketdi. Pulis qoldimi? Gamburgermi? Biron nima yeylik? Ertalabdan beri yurimiz-ya. Hamma narsa olibchi, bir tip pulim qolmadi. Mani ham qornim ochib ketdi. Nima qilay? Sumkamda hech narsa yo'qmidi? Sumkamda-chi, qarang, aniq narsa bor edi, shokolad bormidi? O'sha mashinaga, mashinaga qo'yib qo'ydim. Bitta qovo totash turtibdi-ku, o'shani ham men yesam yaxshi bo'lardi. Menga ham qoldiring, menga ham bering. Bitta, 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 bitta.